Hozir sizlardan so'rasam, men qattaman desam, bilasizlarki haramdaman. Lekin sizlarga aytsamki, shu joy o'tirgan joyim, mana shu o'tirgan joyim 1441 yildan avval mana shu joylar hammasi bog'ida. Qanday desalar, shu videoni tomoshabinlar to oxirigacha tarkiz qilib ko'ringlar, rassa zo'r bir hikoyat bor. Bu joyda nima hikoyat bor? Videomizni boshladik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum, qanday sizlar, yaxshimisizlar? Qatta bo'lsalaring, omon bo'linglar, sog' bo'linglar. Bugungi videomizda assalomu alaykum, mana shu joydan, bu joyda assalomu alaykum, rasa zo'r bir hikoyat bor. Men hozir Masjid Naboiydaman, ya'ni Masjid Naboiyni hovlisidaman. Mana shu joyga hozir ketyapman sizlarga video qilgani. Bu hikoyani boshlamasdan avval assalomu alaykum, bu joyda joyini sizlarga aytib beray. Bu joyda joy assalomu alaykum, Bab Malik Fahaddan kirasizlar. Keyin 22-chi darvozadan kirasizlar. 22-chi darvozadan kirsalang, qayerlar? Bob Malik Fahaddan kirasizlar. 22-chi darvoza. Qayerlar? Kirdilaringiz, mana shu joy qobillanga, shu joy bo'ladi. Mana shu joyga tomoshabinlar. Daringda tomoshabinlar, hikoyamizga o'taylik. Mana shu orqamga turgan, ya'ni bog'. Bu bog' kumiki edi. Bu joy bir sahabini joylari edi. Bu sahabini otlari Abu Talha al-Ansori. Abu Talha al-Ansori Madina Munawvarani bir katta boylardan biri edilar. U keyin Abu Talha al-Ansori radhiyallohu anhu bu bog'ni rasa yaxshi ko'rardilar. U keyin bu bog'da ichiga bir quduq bor edi. Bu quduqda oti Bayruha. Bu quduqda suv rasa shirin edi. U keyin bu bog'ga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kelib, shu bog'ga o'tirib, shu quduqdan suv ichardilar. Bu bog'ni ashabilar yaxshi ko'rganlar ikki sabab uchun. Birinchi sababi ashabilar chunki haramni muqobilida edi. Haram avval u tomonda edi, ya'ni u tomonlar hammasi haram edi. Bu tomon bog'ida atkarimday, haramdan kim kechiqsa, muqobiliga shu bog'ni ko'rardi. Shuning uchun bu birinchi sabab. Ikkinchi sabab ashabilar qachonki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haramdan chiqsalar, shu bog'ga kelib, shu bog'ga o'tirib, manshida bir quduq bor edi ashabilar. Shu quduqdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam suv ichardilar. Shuning uchun Abu Talha al-Ansori bu quduq bilan u keyin bu bog'da rasa ko'p yaxshi ko'rardilar. U keyin bir kunmas bir kun Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Alloh subhanahu va taoladan bir oyat tushdi. Bismillahir rohmanir rohim. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. U keyin bu oyat tushgandan keyin Abu Talha al-Ansori radhiyallohu anhu to'g'ri Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilariga bordilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytdilarki, "Ya Rasululloh, Alloh subhanahu va taolo aytibdiki, eng yaxshi ko'rgan narsalaringni fidhiya qilmasalaring, sizlar jannatga yetisha olmaysizlar." Abu Talha al-Ansori radhiyallohu anhu aytdilarki, "Men eng yaxshi ko'rgan narsam mana shu bog', u keyin mana shu quduq. Shu quduq bilan shu bog'ni sizga beraman ya Rasululloh. Shuni qatta istasangiz nima qilsangiz qiling," dedilar. Shu vaqtga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, Abu Talha al-Ansori radhiyallohu anhu rasa maqtadilar. Aytdilarki, "Baxin, baxin." Ya'ni rasa zo'r, rasa zo'r deb maqtadilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. U keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Bu mol bu halok bo'lmaydigan, xalos bo'lmaydigan narsa," deb Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar. Keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Meni ro'yimga bu bog' bilan quduqni taqsim qilib o'z tanishlaringa tarqatib yuborgin." Abu Talha al-Ansori radhiyallohu anhu to'g'ri borib, hamma bog'ni taqsim qilib hammaga tarqatib yuboradilar. Qaylar aytsam oshabillar, tadhiyani qaylar aytsam oshabillar. Ya'ni eng yaxshi ko'rgan narsangizni shunday berasiz, ketasiz. Subhanalloh aytsoshablar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ashablarini tadhiyalarini ko'ryapsizlar. Ana shu bog'ni qiymatini sizlarga misol olib bermoqchi bo'lsam, shu zamonimizga azizlar, bir uyiz bor filla, ichiga chumlaydigan narsasi bor, ya'ni eng yaxshi narsalardan sotilgan. U keyin tayiga bir Lexus mashina bor. U keyin bu narsani eng yaxshi ko'rgan narsangiz bo'lsa, qanday bo'ladi azizlar? Ani shuni olib, shunday bera olasizmi azizlar? Sizlarga agar shu misolda olib kelsam, shu eng yaxshi ko'rgan narsangiz bo'lsa, misol uy bo'lmasin, boshqa narsa bo'lsin. Endi hozir yangi telefon olgansiz yoki endi yangi mashina olgansiz. U keyin bu narsa akid, bu narsa eng yaxshi ko'rgan narsangiz bo'ladi. Ani shu narsani shunday tadhiya qilib bera olasizmi? Ana Alloh assalomu alaykum, ya'ni rasa qattiq narsada bu. Ya'ni nafsga
rasa qattiq narsa. Eng yaxshi ko'rgan narsangizni shunday olasiz, berasiz. Buni ham har inson qila olmaydi azizlar. Ya'ni bu narsani sizlarga tasavvur qilib berish ko'p qiyin. U keyin bu quduqda suvi shirin bo'lsa, u zamonga istamoshabillar ko'p quduqlar sho'r chiqardi yoki suv bemaza chiqardi. O zamonga quduq bo'lsa, u keyin suvi ham shirin bo'lsa, bu istamoshabillar ya'ni ko'p qimmatlik narsa bo'lganda, ya'ni shu qimmatlik narsalarni u keyin yaxshi ko'rgan narsalarni olib shunday Alloh subhanahu va taolaga fido qildilar. U keyin shu borada sizlar bir savol. Sizni eng yaxshi ko'rgan narsangiz nima narsa? Kommentatorlarga yozib qo'yinglar. U keyin bu narsani fido qila olasizmi? Keyin aziz shabillar, quduq du joyi mana shu yerda. Mana shu yerda aziz shabillar sujada qilib qo'yishibdi, ya'ni qolin qilib qo'yishibdi. Mana shu joyiga aziz shabillar quduq bor edi. Ya'ni mana shu joy quduq edi. Hozircha aziz shabillar alamasi bor, mana bu yerda qilib qo'yaman sizlarga. Aziz shabillar Masjidi Nabaviyni hamma yo'li mana shunaqa xototdan qirilgan, ya'ni mana shunday tusatilgan, lekin u quduqni joyi boshqa xil tusatilgan, alama qo'yilgan. Hozir qilib qo'yaman sizlarga, ko'ringlar, ya'ni farq qiladi. Masjidi Nabaviyni qaysi joyiga borsalar, mana shunday xotot tusatilgan, lekin quduqni joyi mana shunday tusatilgan, bunday 3 ta alama qo'yilgan. Mana shu joy quduq deb quduqni joyi deb alama deb qo'yishgan. Hozir mana aytsam shabillar bog'ni ichida desam ham bo'ladi. Ya'ni mana shu joy hammasi avval bog' edi, keyin orqamga quduq. Mana shu joy aytsam shabillar quduq deman. Video rasa zo'r ketayotgandi, lekin chetda bitta katta xato qilibman. Quduqni joyi bu joyda emas, bu joyda ekan. Shunda aytsam shabillar, ya'ni shu bog'ni Abu Talhal Ansori radhiyallohu anhu bog'lardan sizlarga videomiz oxiriga eshitdik deyman. Agar bu video sizlarga yoqgan bo'lsa, like beringlar, kanalimizga obuna bo'linglar. Aytsam shabillar, bu bunaqa hikoyatni ko'plar bilishmaydi. Shu hikoyani tarqatib yuboringlar, sizlarga ham ajr keladi inshaalloh. Keladigan videomizda ko'rishganimizcha. Assalomu alaykum.